Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың президентлікке номзод Өмірбек Бабанов билан учрашуви бойынша Қырғызстанның нотасыға Қазақ томоны жавап берді. Нотада Қазақ лидерінің башқа өлкені таңықлы сиёсий арбоблари ва партия лидерлерінің илтимоси билан учрашувлари бу вақтгача ҳам бўлганини ва халқаро тажрибага хослиги ёзилган. Билдирувда 14-августда президентлікке номзод собиқ ҳукумат раҳбари Сооронбай Жээнбеков билан ҳам мана шундай учрашув ўтказилгани айтилади. Қазақстан президенти Қырғызстанның ички сиёсатига аралашмай, ким сайланса ҳам ҳамкорлик қилишга тайёр эканлиги таъкидланган. Шуningdek, Қырғызстанның ташқи сиёсат маҳкамасининг нотаси икки ўлка ўртасидаги муаммоларни суслашишига олиб келиши ёзилган. Эслатиб ўтсак, Қырғызстанның ташқи ишлар министрлиги 20-сентябрда Қозоқистонга норозилик нотасини жўнатган. Унда расмий Бишкек қозоқ лидери Нурсултон Назарбоевни Умурбек Бабанов билан учрашганидан норозилиги айтилади. Қырғызстан давлат рахбар Алмазбек Атамбаев БМТ-нинг бош ассамблеясидаги бугунги нутқида олдинда бўладиган президент сайловига ҳам тўхталди. Сайловни адолатли ўтказишга сиёсий эрк бор деб таъкидлади. Атамбаев сайлов масаласига БМТ-даги нутқининг сонги қирғизча қисмида мурожаат қилиб, қирғизистонликларни алданиб қолмасликка чақирди. Қайтадан бошқа элнинг раҳбарларига, бошқа элнинг бойларига алданмайлик, яна халқнинг бойлиги бекор сотилиб, ерimiz совға қатори берилиб, оддий халқ хор бўлмасин. Пулга алданиб қолмасин, деди Қирғизистон раҳбари. Алмазбек Атамбаевнинг БМТ бош ассамблеясида давлат раҳбари қатори 1-марта нутқ сўзлаши. 2011-йилда шу вақтдаги йиғинга президент Роза Отунбаева ҳам БМТнинг трибунасидан президент сайловига боғлиқ қирғизча мурожаат қилган. Hukumatning saylov o'tkazish bo'yicha shtabining rahbari vitse-premyer-ministr Dushanbek Zillaliyevning hukumatning nomzodini qo'llashga chaqirgan audiosi internetga tarqalib, hozirda ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilinmoqda. Zillaliyev bunday chaqiriqni Batken oblastining faollari bilan uchrashgan vaqtda bildirgan. Men sizlardan hozir kelib so'ramoqchiman, bizni qo'llab beringiz. Bizning kandidatimizni qo'llab beringiz. Prezidentning siyosatini ulanta turgan bu Сооронбай Жээнбеков. Мен дагы агитация кылган жерим жок. Ал кишиге бере турган добушум бул мен берем. Мен өзүм жүрөкөнүмдү ошол кишиге берем. Ал эми араңыздарда ар кандай ой болушу мүмкүн. Жок, сиздики туура эмес деп мен айта албайм. Биз демократиялык өлкөдө жашайбыз. Өзүңөрдүн эркиңер кимге бересиздер? Бирок мен өзүм оюмду ачык айтып койдум эмесдир. Баардыгыңыздар ушул мамлекеттен, ушул бюджеттен айлык маянасын алып иштеп атасыздар. Ошол суу ичкен кудукка мен сиздерден суранам түкүрбөй эле. Qonun bo'yicha davlat xodimi qaysidir bir nomzodni qo'llashga yoki targ'ib qilishga haqqi yo'q. Bu holatni Markaziy saylov komissiyasi vitse-premyer-ministri Dushanbek Zillaliyevning Batken oblastida hukumatning nomzodini qo'llashga chaqirgani bo'yicha izohida bildirdi. Agar qaysidir davlat xodimi targ'ibot ishlariga aralashgan bo'lsa, chora ko'rish bo'yicha iltimos yuboramiz. Zillaliyev esa Batkenda aytilgan so'zlarni targ'ibot qatori qabul qilinmasligini jurnalistlarga bildirgan. U 19-20 sentyabrda O'sh Jalolobod Batkendagi saylovga tayyorgarliklar bilan tanishgan. Hozir hukumatning bildirishicha saylovni o'tkazish bo'yicha shtabning rahbari Dushanbek Zillaliyevga premyer-ministr Sapar Isaqov ogohlantirish berdi. Isaqov bundan tashqari Dushanbek Zillaliyevni prezident saylovini o'tkazishga tayyorgarlikda saylov komissiyalarini uyushtirish, texnik masalalarni hal qilish bo'yicha respublika shtabini rahbarligi vazifasidan bo'shatib, bu ishni vitse-premyer-ministr Temir Jumaqadirovga topshirdi. Qorasuvning Papan qishloq hukumatiga qarashli 40 gektar degan uchastkada qishloq rahbarining uyiga saylov uchastkasi ochildi. 55-63 sonli saylov uchastkasi 3 kun avval ochilgan. Ayni damda kerakli uskunalar o'rnatilmoqda. Biroq saylov qonuniga ko'ra hukumat odamining uyiga saylov uchastkasini ochib bo'lmasligi ma'lum bo'ldi. Bu yerni ochishga nima sabab bo'ldi? Muxbirimiz hikoya qiladi. 40 gektar uchastkasi qo'nishidagi 11-chi ko'chada 5563 sonli saylov uchastkasi ochildi. 3 kun avval banner ilingan joy qishloq hukumati rahbarining uyi ekanligi ma'lum bo'ldi. Markaziy saylov qishloq raisi munitsipal xodim bo'lganligi bois bu masalani qonun doirasida ko'rib chiqish kerakligini aytgan.
Hozircha saylov uchastkasiga zarur bo'lgan uskunalar o'rnatilmagan. Shunday bo'lishiga qaramay, saylov kuni va uchastka raqami e'lon qilingan. Ammo saylov joyiga holatni ko'rgani kira olmadik. Papand qishloq hukumatiga qarashli ushbu hududda 70 nafar saylovchi bor. Bu hududga hech bir ijtimoiy obyektlar qurilmagan. Shu boisdan qishloq raisi o'z uyiga saylov uchastkasini tashkil etgan ekan. Kelib suranishdim, 78 saylovchi bor ekan, shuni o'tkazib ber deb suranganda men ma'qulduq berganman. Hozir bugungi kunda men ishda ishlamayman. Ayl boshliqdan o'z arzimni qalovimga chiqib ketganman. Saylov qonuniga ko'ra uchastkalar ijtimoiy obyektlarga ochilish kerak. Agar bunday imkoniyati bo'lmasa, qishloqdagi oddiy xalqning uyiga ochib, Markaziy saylov komissiyasi ijara haqqini to'lab berish kerakligi ko'rilgan. Chunki qishloq raisi yoki qishloq hukumatı hozirgi hukumat nomzodlari tarafiga tortib qo'yish ehtimoli bor. Biroq albatta biz buni tekshirib ko'raylik, ana bir nizomlarga tashtirib biz nima qarashtiramiz. Biroq saylov uchastkalarining chegaralari Saylovga 75 kun qolganda ele bitgan. Papan qishloq hukumatidan ma'lum qilishganidek, saylov uchastkasiga aylangan uy egasi sentyabr oyida ishdan bo'shash haqidagi arizasini bergan, tegishli joydan buyruq chiqqan. Shuning uchun uyini ijaraga bergan fuqaro hozircha munitsipal xodimi emasligi aniqlandi. Ayl arasidan aralab izdeb ko'rdik, ko'rsak bir ikki uy podvalini ko'rsatdi. Podvalning sosiyasi o'ta nachar ekan, al yerga saylov o'tkazishga mumkinchilik yo'q ekan. Boshqa yoqlardan so'z obyekti toppadik. Arg'asiz ushiga aç deb elde forma 2 men ötkörüş kerek boldu, şaylo işin jürgüzüş kerek boldu, arğası şuna açtık. Oş oblastı boyunca jami 488 saylov uchastkasi bo'lib, saylovchilarının sonu 600 minge yetadi. Eslatib o'tsak, Qirg'iziston Respublikasının prezident saylovi kuni 15 oktyabr kuniga belgilangan. Feruza Murabdullayeva, Begimay Asanova, Qimbatbek Abdisamatoğlu, Intimak. Turkmaniston poytaxti Ashxobod shahrida bo'layotgan 5-Osiyo o'yinlarida bugun qirg'izistonliklar bel kurashi bo'yicha 3 bronza medal yutib olishdi. Musobaqalarning rasmiy saytidagi ma'lumotga ko'ra, bugun bel kurashining klassik turidan ayollar orasida 6 og'irlikda, erkaklar orasida esa 7 og'irlikda sovrinlar qo'yilgan. Qirg'izistondan umumiy 13 sportchi kuch sinashdi. Final musobaqalari Bishkek vaqti bo'yicha 19:00 da boshlanadi. Hozirda Qirg'iziston medal olgan o'lkalarning qatorida 1 oltin, 6 kumush va 13 bronza bilan 13-o'rinda bormoqda.